Assalomu alaykum, Saidxon obunachilari. Yaxshimisizlar? Qaramanglar, kayfiyatlar zo'rmi? Hurmatli yurtdoshlar, bugun navbatdagi aksiya va chegirmalarni tanishtirish maqsadida Urganch shahrida joylashgan Doniyor Optim Posuda do'koniga yana bir bor keldim. Xudo xohlasa, Doniyor og'amiz ushbu videorolikimizdan sizlar uchun zo'r-zo'r chegirmalarni, narxlarni sindirishda davom qiladi, obunachilar. Videorolikimizni to'liq oxiridan ko'ringlar. Keyin videorolikimizga maksimalniy darajada layk bosib, kommentariy yozish ham yoddan chiqmasin, obunachilar. Ajoyib chegirmalar bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Doniyor Posuda Optim do'konida, obunachilar. Videorolikimizni boshlaymiz esa, obunachilar, boshlashimizdan oldin Doniyor Posuda Optim do'konini qisqacha manzilini tushuntirib o'taman. Urganch shahri, Beeline kompaniyasining bosh ofisini o'ng tarafida joylashgan bo'ladi. Bu yonimizda Ideal Sari do'koni shuni chap tarafida. Undan tashqari, ro'paramizda Toshqinjon buva masjidi joylashgan bo'ladi. O'ng tarafimizda IT Park, IT Park orqa tarafida Xalq banki, Xalq bankini orqa tarafida esa Urganch dehqon bozori joylashgan bo'ladi. Asosiy orientir Beeline kompaniyasining bosh ofisining o'ng tarafi, obunachilar. Asa ichana kiramiz. Assalomu alaykum, Daniyara, sog'ligingiz Saidxon, yaxshimi? assalomu alaykum. Qaromang, bormisiz? Shukur, rahmat. Kayfiyatdan chik. Shukur, rahmat, yomon emas. Bugun ham yorib beramizmi скидка? Xudo xohlasa dim yomon ag'a. Assalomu alaykum, Saidxon obunachilari. Xudo xohlasa, bu videomizni o'tirib bermang, ko'rasiz degan umiddamiz. Kommentariyani xudo xohlasa qo'shilayotib yozib, negativchilarimiz ham bir tegishli bo'lib o'tsin. Har safar har videomizda bir ikki negativchi bo'ladi. Bu safar nima desak, bir negativchilarimizga bir manfaatli video bo'lsin, shu bir qo'shilayotib ishlab beradi ag'a. Bo'ldi. Baholarini shu daraja qo'shilayotib ishlab beramiz. Hech kim qo'yilmagan narxda Doniyor Optimchinni shu bugun qo'yib beradi. Hisob. Bosamiz. Doniyor Optimchinni hamisha bir qadam oldinda, bundan keyin ham shu bir qadamlikini ko'rsatib boradi. Tushunarli. Siz Esa Dog'iston. Boshlaymiz-mi? Keyin Saidxona shu o'rinda bir 5 sekund. Saidxona, avvalgi videolarimizda 700 ming so'm qo'yib berdik-ku. O, Endi bu safar buni 700 ming so'm qo'yib beramiz. Tushunarli. Bu уже Endi qimmat xilisi. Avan 950 ming so'm edi. Tushunarli. Endi bemalol kelib turib Doniyor Optim chinnida 700 ming so'mdan xarid etishlari Güzel. mumkin. Bularni og'ay shu yerda hammasi 700 ming so'm. 1, 2, 3, 4 xil. Mana 2 xil цвет i bor yana. 4 xil-ku. Maniki 6 xil. Mana kelsinlardan 600 ming so'mdan xarid etsinlar. Keyin negativchilar bu 12 donali. Bu borgandan keyin 9 dona ekan. Aldabdi demanglar. Uning gap yarashmaydi Doniyor Optim chinniya. Bu faqat 12 штук li, 12 odamlik bo'ladi. Tushunarli. 12 odamlik. Necha dedik? 700 ming so'm. 700 ming so'mmi? 700 ming so'm. Bu ajam 700 ming so'm. Nechik deydi ag'a? Nima deydi? Mana Dahshat, har xil ag'a. цвет i bor. Endi bunga qarang ag'a, 1 million 100 ming so'mdan bu чистый shisha deb sotib o'tirganlar. Bemalol kelsinlardan 700 ming so'mdan. Enang sayada ko'rsanadi ag'a. Zo'r, ag'a. 700 ming so'm bemalol. Bemalol kelib xarid etaveradilar. Keyin ha bu bizada 680 ming so'mga ko'rdik dedi-ku. O, 600 ming so'm bor Doniyor Optim chinnida. Bemalol kelib xarid etsinlar. 600 ming so'm. Ish vajlog'i 700 ming so'mlik bor endi. Bu 700 ming so'm bilan to'xtalib qolamiz. 550 ming so'm ham bor. Buni ham ko'rsatib beramiz. Lekin u vajimiz bera chiqmag'a 550 ming so'm bagimamiz bor. Vam 12 odamlik. Keyin ko'rib bagima chin emas, сушилка larimiz ham bor bizada. Ko'pincha сушилка larimizni ko'rsatmayapmiz ag'a. Hech qaysi bir ko'p videolarimizda ko'rsatmayapmiz. Videolarimiz bor, utuk doskalarimiz bor. Garderoblarimiz bor qizlar uchun. Вешалка larimiz bor, dik вешалка larimiz. Mening bu vajlar ham og'a arzon narxda 130 ming so'm ish сушилка. Ishi vaj. Bemalol tashlab ustiga minib ko'rsatib beramiz. Bu 130 ming so'm простой vaj deb o'ylamasinlar. Xohlasangiz utuk doska. Ishi vajimiz gold degan vajimiz og'a mana shu. Bu простой vaj emas. Bu простой vaj deb o'ylasalar ining. Bemalol xohlagan tarafini ko'rsatamiz. Bemalol. Xohlaganidek, xohlasa yosh bolasi bo'lsa ikkasini ustiga mindirib o'tirib beraman. 6-klass bolagacha ko'taradi. Bu 6-klass bola degani 40 kilo bo'ladi. 40 kilo yuk ko'taradi bu vaj. Ish vajimiz og'a 250 ming so'm aytib beraman. Buni kattaligini qarab bahasi chiqadi. Ham buni сушилка si o'zida 250 ming so'm. Masalan, bu vajimiz katta ining. O, Bu vajimiz 200 ming so'm. Bu vajimiz ham 200 ming so'm. Bu yani любой yer bilan bahasini solishtirib bersinlar. Xudo xohlasa ag'a, bir videomiz davomida aytib o'taylik. Bozordan 100% arzon degan video bu. Saidxon, yangi aytib o'tdim-ku, 550 ming so'mdan ham bagimamiz bor deb. O. Bemalol ko'rsatib o'ting ag'a, 550 ming so'm ishlar. Ha, Xohlagan расцветка si. Bam 12 odamlik bor ha. Bularni 500 ming so'm aytib beraman. Bular qolgan остатка larimiz. 500 ming so'm. Kimga yoqsa 500 ming so'm aytib berib beraman. Tushunarli. Keyin ag'a, chinnilarga to'xtalib o'tamiz dedik-ku. Ova. Mening chinnilar ag'a. 1 million 100 ming so'm ag'a. 66 vaji bor, inobat olinglar. Hurmatli mijozlarimiz, 66 vaji. 6 dona блюдо bo'ladi. 6 dona блюдо. Yana reklama aytadilar, hamma ham reklama aytadi, to'g'ri. Lekin 700 ming so'm deb ham reklama aytaman. Kelgandan keyin maqsad quruq klient chaqirish emas. Biza arzon vajni yetkazib berish. Bizada eng главный. Ish vajlar ham ag'a 1 million 100 ming so'mga tushib turibdi. Keyin Saidxon, shu yerda bir gap keldi, aytib o'taylik. Ayting. Hurmatli mijozlarimiz, bizada bu vajni sizlarga 1 million so'm deb chaqirib turib, ikkinchi vajni 1,5 million so'mga diqish emas maqsad. Maqsad hamma vajni sizlarga arzon yetkazib berish. Xudo xohlasa shunga harakat etaman. Mening Saidxon, 1 million 100 ming so'm. Xohlagani. Bu vajni ko'rsatib o'ting. Avvalgi videomizda imma bor edi. Buni yana bir xil guliga atrog'a narxiga e'tibor bersinlar. 1 million 600 ming so'm ag'a. Zo'r-ku. 1 million 600 ming so'm 66lisi. 66lisi. Keyin imbo'jimiz 2 million 400. Shu yana ham shu chinniga qaytib keladigan bo'lsak, 3 million 200 sifat ekan. Ha. Menda ko'rib kelgan vajlar ag'a, oddiy misol 3 million so'mga ko'rgan vaj 2 million 400, 1,5 million so'mga ko'rgan vaji 900. Bemalol kelsinlar. Yo'q uka, bozor bilan bir xil narx aytib tursan desa, 500 ming so'm arzon beraman. Bozorda arzon aytmang tursan desa. Bozordan arzon 100% ishoninglar. Ag'a, shu vajlarimiz shisha qildi deb 1,5 million sotib o'tibdilar. Bemalol kelsinlar, 1 million 100 beraman. 1 million 100 ga tushirdingizmi yo? 1 million 100 ming so'mga tushirdim. Ag'a, 1 million 100. 1 million so'm ining. Tepadagilar. Yo'q, tepadagilar har qaysi har xil. Ha, tushunarli. Ishlar 1 million 100 ag'a. Ishlar 1 million 200 ming so'm aytib beraman. Bemalol ko'rsinlar. Ha, bular 1 million 200 a? Ha, 1 million 200 ining. Bu yer boshqacha ekanda. Boshqacha. Bular 1 million 100. Buni ham ko'rsatib o'tamiz ag'a. Buni 1 million so'mga qo'yganman man. 1 million so'mga qo'ydim. Keyin bu ishlarimiz ham 1 million so'm ag'a. Bagimalar keladigan bo'lsa, keyin bu ishlarni ko'rsatib o'ting ag'a. Ining. Bundan bir dona, bundan bir dona qoldi. 1 million 800 ming so'm aytib beraman. Ining. Xohlagan расцветка si 1 million so'm. Ining. Bunda bor 900 ming. 900 ming so'm. Bunda 1 million so'm. Bunda bor 1 million 600. Va nihoyat keldik ag'a, qarang. Gullarni e'tibor bering diklanishini. Qo'shroyga. Ag'a, shu yerda 1 million so'm aytib qo'yib beraman. Zo'r. 1 million so'm. Keyin ochiq turgan joylarda ag'a ishini 3 xil rangi bor edi. Bu yerda, bu yerda. Biraz sig'may turgan bir sveti bor. Bu yerni indiyamiz, u sveta to'lmadik. To'g'risini to'g'ri aytamiz, 1 million 500 ming so'm. Bemalol kelib xarid etaversinlar. 1 million 500. 7 xil sveti bor uning. Mana 5 xil sveti bor ag'a. 1 million so'm. Bunda bor ag'a 900 ming so'm. 900 ming. Imboyjan oldingiz ag'a. Хрустальный. Zo'r. Bu yer mramorniy ekan, a? Mramorniy 1 million 500 ming so'm qo'yib beraman ag'a. Xalqqa arzatsin bir. Bu Hamma yangilik uyda ham bo'lsin. Toza yangilik. Yo'q, o'zi avvalgi videolarimizda qimmat edi. 1 million 900, 2 million sotganmiz og'a. 1 million 500 beraman. Kimda kim yoqadon bo'lsa, 2 dona qoldi bundan ham 1 million 200 ming so'mdan beraman. Bemalol gap. Oqi qorasi qoldi. 1 million 200 ming so'm. Eng oxirinda yastatcha. Keyin og'a, duzdallarni ko'rsatib o'tali. Suynerlarimiz keldi. Oldingi videolarda yo'q edi. Yine bemalol podarkasi bo'ladi. Bu vajam qimmat vajam emas og'a. Bu yerda 300-350 ming so'mga ko'rib o'tdilar. Podarkatchi odamlar biladi. Bu vaj Doniyor Optimda 120 ming so'm chiqqani. Yo'q, 120 ming so'm. Buni ekkalishdan maqsad og'a, o'zim ham bu vajni biror podarka etgan vaqtimda 300 ming so'm olganman. Shu daraja qo'yiladi ekan deb ekkanman. Arzon azzatsa xalqimiz. Podarkaga zo'r vaj. Bemalol. Utiklarimiz og'a. Ne? Yana sizni kanalingiz uchun og'a bir skidka etib beraman. Lekin hamma o'zim skidkada-ku paroviy utikni 200 ming so'm qo'yib beraman. Faqat 3 kun. Sabab 40 dona kirgan. 200 ming so'm qo'yib beraman. Video qo'yilgandan keyin 3 kun, ha? Video qo'yilgandan keyin 3 kun og'a 200 ming so'm paroviy utik. Zo'r. Qamat degan gapni aytaman, 40 dona sotish uchun ekkanman. Shu reklama chiqsam, shuni skidka etib beraman degan maqsadda ekkanman. Shunday og'a, duzdallarimiz. Bu yandan ham, bandan ham ikki tarafdan bor. 3 tarafda bor. Ining. Bularni og'a birin-birin obzor etamiz desak, bir kun vaqtimiz yetmaydi. Qoshiqlarimiz MGP 250 ming. Ining. Chaynik so'ragan mijozlarimiz uchun ko'pchilik yurtdoshlarimiz mendan nabor og'a odamlar chayniklaringiz keldi. Bemalol kelib ekkizsangizlar bo'ladi. Ko'psini nomerini bilinman, ko'psini yozib qo'yibman. Telefon urganlarim ham kelib ekkitinglar. Posudalarga keladigan bo'lsak, og'a, qaysini ko'pchilik yurtdoshlarimiz ichvajlarga qiziqib turadi. Narxini tushirib bering deb. Ishvajning narxini tushirdik. 3 million so'm bo'ldi. Keyin shu o'rinda yana bir vajni aytib o'tali, kommentariyaga yozinglar. Eng ko'p yozilgan vajni skidka etib beraman. Nov vaja skidka bo'lsa, so'ranglar, skidka tushirib beraman. Endi suynerlarimiz ham keldi. Otlarimiz. Og'a, ishi 450 ming so'm. Bu yerni so'rasalar 901 million so'm aytib o'tibdi. 450 ming so'm. Bunda kichisi bor. 300 ming so'm. Bemalol kelib olaversinlar. Keyin fujellarimiz og'a. Fujellarimizni bir rost yetkazsang ko'rsatib o'ting. Narx qiziq bo'lsa bemalol kelsinlar. Kimda kimga yoqadigan bo'lsa, martinchalarimiz bor. Har xil fujerimiz keldi. Ko'p. Ining. Kamida bir 40 xilisi bor. Eng kami 40 dona. Bu bir qatorindagi 10-12 donasi. 4 qator fujer bordan 62 donasi bor ekan. Zo'r. Gap yo'q og'a. Chegimini podarishni vajlarimiz bor. Qoshiqlarimiz bor donali. Bular ham ko'rsatib o'ting. Bular 25 ming, 30 ming, 80 ming, 120 ming so'mgacha bor. Endi bu qoshiqni ko'p yurtdoshlarimiz biladi. 35 ming so'm. Buni 4 xil sveti bor. Qora, ko'k, bolatoy svet, keyin sori sveti bor. Keyin nolan ko'rsatib beradi. Chopperlarimiz 100 ming so'm. Ham rushnoy, ham to'qda ishlaydi. 160 ming sotib o'tibdilar, 100 ming so'm menda. Podnoslarimiz bor, termos, tifal, ko'p vajlarimiz bor. Pichonitsalar ham aytib beradi. Pichonitsa, shuni yaxshi yoda soldi og'a. Bizada iminli vaj 28 ming, 30 ming danmiz. Bu vaj 40 ming so'm sotuvda bor. Oddiy misol sizni, oddiy misol bu vajni 30 ming so'm Doniyor Optimda demasdan sizni chaqirib olib, uni yanında imini qo'shib berish, imini qimmat sotish emas maqsad. 40 ming so'm bemalol kelaveringlar. 40 ming so'm. Aytibman-ku, menda faqat hamma vajni Arzon sotish maqsad. Shuni yetirib berish. Tushunarli. Manimcha bo'ldi o'xshaydi, Doniyor. Avang videoni cho'zib o'tirmalar og'a, ham desak yurtdisiz klientlarimiz kutib turibdi, shu uchun nima desak bir manfaatli video bo'ladi. 1000 bora eshitgandan bir bora kelib ko'rishlarini tavsiya etaman. Aytibman, 1 100 000 so'mlik posudan ham og'a kamida 30 xil guli bor. 1 100 000 so'm qo'yib beraman 30 xil gulni. Shuni orasida любой birsini bemalol kelgan vaqti kirib beraman. Hamma ikkisini 1 100 000 so'mliklarni kirib beraman. Любой ini. Bu yerdan 1 100 000 so'm. Oddiy misol shu yerdan 1 100 000. Aytibman-ku. 30 xil guli bor, hamma ikkisini xudo xohlasa 1 100 000dan qo'yib beraman. Hamma uchun скидка da. Oddiy misol 2200 yozilib turibdi-ku. 1 800 000 so'm chiqdi. 1 800 000. 1 800 000. Xohlagani. Shu aytibman, Seyitxon ham 1000 bora eshitgandan bir bora kelib ko'rsinlar. Подарок ihtiyojlarimiz ham dim ko'p. Завтрак набор larimiz bor hali. Bera chiqmay turibdi. Завтрак набор imiz ham kelib turibdi. Xudo xohlasa 32 vaji bor 700 000 so'm. Zo'r og'a, gap yo'q. Buni ham bir video davomida qo'yib beramiz. Bunda yangi ko'p ko'chada обзор etgan bagimalarimiz tashlayning. Bular ham ko'rishlari mumkin. Bemalol kelsinlar. Asa videoni yakunlaymiz og'a. Og'a, sizga katta rahmat обзор uchun. Sizdan ishlaringiz omad, og'a. Muvaffaqiyat, savdoda Rahmat. Baraka. Aytgangiz kelsin, umringizga barakat. Rahmat og'a. Masalan, hurmatli yurtdoshlar, скидка lardan unumli foydalanib qolaverasizlar. Bo'ldi, bemalol kelsinlar og'a. Doniyor og'amizga Xizmat katta etamiz. rahmat. Masalan, xayr, sog' bo'linglar.